assalomu alaykum bugungi sharq qo'lyozmalari ko'rsatuvida narshariyning buxoro tarixi qo'lyozmasini imkon darajasida tahlil qilib e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz avvalambor mana e, shu narshariyni shaxsiyati to'g'risida tug'ilgan yurti yashagan joyi ijodiy meroslari e, tafsilotlari to'g'risida qisqagina ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz chunki muallifni kimligini albatta birinchi navbatda biz bilishimiz kerak narshaxiyni asl ismlari to'liq ismlari shariflari bu abu bakr muhammad jafar an narshaxiy bo'lgan bu kishini tavalludlari demak buxoroni narshah degan qishlog'i bo'lgan hozir endi bu narsha qayerda joylashgan qaysi hududda qaysi tumanda qolgan buni hech kim bizga aytib beraolgani yo'q men buxoroliklar bilan ham gaplashib ko'rdim va mutlaqo buni aniq anık hududini aniqlash imkoniyati bo'lmadi lekin o'sha davrlarda ya'ni sakkiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda tavallud topib demak to'qqiz yuz oltmishinchi yilda vafot etganlar ya'ni oltmish bir yil umrguzaronlik qilgan endi oltmish bir yillik umrguzaronlik davri mobaynida narshahiydan saqlanib qolgan qo'lyozma faqatgina mana shu bittagina qo'lyozma bizlarni e'tiborimizda turibdi chunki men bu qo'lyozmani boshqa variantlarini ham o'rganib qaradim buni bitta nusxasi parijda ikkinchi nusxasi sankt peterburgda ya'ni ermitajda va uchinchi nusxasi tojikistonda dushanbeda saqlanmoqda ekan mana shu meni qo'limdagi bu to'rtinchi nusxa ya'ni bu xalqni o'rtasida juda keng tarqalgan kitoblardan bittasi bo'lgan bizda qanday saqlanib qolgan bu buxoro tarixi ayrim e, manbalarda buni buxoro tarixi deyishadi ayrim joylarda buxoro taskirosi ayrim joylarda esa narshaxiy tarixi deb ataladi nomlari turli tuman yigirmaga yaqin shuni nomlarini e, sanab chiqdim endi bizda saqlanib qolgan nusxasi bizni bobokolonlarimiz o'sha mir arab madrasasida ya'ni buxorodagi o'sha eng katta universitetlardan bittasi bo'lgan diniy universitetlardan bittasi hisoblangan ilm o'choqlaridan bo'lgan mir arab madrasasida mudarrislik qilganliklari to'g'risida bitiklar bor amin hoji mulla hoji degan bobolarimiz bo'lgan bizni katta bobolarimiz o'sha bobolarimiz shu joyda mudarrislik qilgan paytlarida mana shularni darslik sifatida o'tilganligini dunyoviy ilmlardan ham o'sha paytlarda saboq berilgan ekan ya'ni buxoroni tarixi qanaqa bo'lgan nima o'rganilgan buxoroda demak islomgacha bo'lgan qadar islomga qadar kelgan davrdagi sivilizatsiyalarni ahvollari qanday bo'lgan buxoroni shahrini tuzilishi qanaqa bo'lgan o'sha davrlardan saqlanib qolgan birinchi bizda saqlanib qolgan beti mana o'n ikkinchi betdan tortib bu kitobni demak oxirgi beti mana ikki yuz uchinchi sahifagacha bo'lgan ekan yani, endi narshahiydan nima sababdan bu darajada kam ma'lumotlar saqlanib qolgan albatta narshaini yasab yashab o'tganiga mana to'qqiz yuz oltmishinchi yil bo'ladigan bo'lsa e, vafotlariga demak bir ming bir yuz oltmish yil muddat o'tib ketgan ya'ni bu e, abu ali e, ibn sunoddan ham avvalroq yashab o'tgan ya'ni o'sha davrda muhammad zakariyo arroziylarni yashab o'tgan zamonasiga to'g'ri keladi shuning uchun zamon ancha eski bo'lganligi sababli u kishidan ko'p qo'lyozmalar saqlanib qolmagan bo'lishi mumkin lekin u davrda olimlar ensiklopedist olimlar bo'lgan qomusiy olimlar bo'lgan men o'ylaymanki mana shunday murakkab mana shunday bir chuqur falsafiy bir bilimlarga ega bo'lgan tarixiy bilimlarga va islomiy ilmlarni yaxshi bilgan o'sha e, abu bakr muhammad jafar annarnarshahiy ham demak ko'plab ilmlarni sohibi bo'lgan deb o'ylayman va boshqa kitoblari ham xalqni o'rtasida bo'lsa kerak xuddi bizga o'xshab turib o'sha bobo bobokalonlari saqlab qo'ygan bo'lsa bevosita Bi biz kitob qo'lyozmasiga kelamiz va buni o'sha mundarijasi bilan tanishib o'tishga harakat qilamiz narshaxiy bu kitobni nima sababdan yozgan nima sababdan va qaysi jihatlarni bu joyda berib o'tishga harakat qilgan berib o'tishga harakat qilganligiki demak kitobni matni mana shu qo'lyozmasi ya'ni o'sha joyda rukopis deymiz qo'lyozma qo'lyozma mana sarg'ayib ketgan varaqlarda bu samarqand uh, varaqlariga bosilgan shoxi varaqlariga bosilgan mana chetdan qaraganimizda yaltirab turibdi bu o'sha xitoyni varaqlarida xitoyni uh, bitiklarida qog'ozlarda hamda samarqand qog'ozlarida shunaqa chetdan qaraganda yaltirashlar bilinib turadi shuning uchun biz e, bemalol o'sha işte samarqand qog'ozlariga bosilgan deb aytib o'tishimiz mumkin e, kitob to'qqiz yuzi ya'ni qo'lyozma to'qqiz yuz qirq uchinchi to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yillarda demak qo'lyozma yozilgan bu demak o'sha davrdagi buxoroni e, hukmdori amiri e, nuhga atab yozilgan ya'ni o'sha davrlarda xattotlar olimlar shoirlar fozillar o'zlarini e, demak katta katta asarlarini hükümd o'sha davrni hukmdorlariga atab yozgan va ularni e, shaxsiy kutubxonalarga taqdim qilgan kitobni varaqlab turib mana bu joylarda eski sahifalarda saqlanib qolgan sahifalarda bu kitobni qo'lyozma ya'ni buxoro tarixini qo'lyozmasi bu bizda saqlanib qolgan varianti fors tojik tilida nima uchun fors tojik tilida chunki to mana inqilobga qadar bo'lgan davrda ham bizarni bobolarimiz juda yam ahli ilmlarimiz ham turkiy tillarni judayam yaxshi o'zlashtirgan ham fors tojik tillarini yaxshi o'zlashtirgan shuning uchun davlatchilikda davlatchilik de, maqomida davlat hujjatlari yuritishda va o'sha qo'lyozmalar bitishda fors tojik tilidan keng foydalanilgan birinchi islomga qadar bo'lgan davr ya'ni qutayba ibn muslim bizni diyorimizga o'sha islomni keltirguniga qadar bo'lgan davrga xolisona baho bergan va bu davrdagi mana birinchi xotinshoh bo'lgan edi buxoroni joylarida deydi xotinshohni otlari keltirilmagan va uni demak taxshoda degan o'g'illari bo'lgan deydi taxshoda degan o'g'illari va bular hammasi o'sha davrda buxoroni hukmdorlari bitta nom bilan atalgan buxor xudodlar deb atalgan buxor xudod ya'ni buxoroni sohiblari buxoroni egasi buxoroni xudosi degan gapga o'xshagan narsa bu hali bizlarga islom qadami yetguniga qadar bo'lgan davrda undan keyin o'sha taxshodani e, o'g'illariga shohlik kelib yetgan ya'ni xotin shoh dunyodan o'tgandan keyin taxshodaga o'sha hukmdorlik tekkan uni o'g'illari bunyod ibn taxshoda zamonasiga kelib turib demak bizlarni diyorimizga o'sha islom sivilizatsiyasi kirib kelishni boshlagan endi bu joyda somoniylar sulolasi to'g'risida ham ma'lumotlar berib o'tgan endi bugungi kunda mana e, qo'lyozmada somoniylar haqida ham ma'lumotlar keltirib o'tilgan joylari bor endi de o'sha davrlardagi buxoroni hududlariga e, e, qo'lyozmada aytib o'tgan joylari bor buxoroni demak muzofotlari bir qancha hududlari bo'lgan buxoroni hududlariga mana eng qadimiy hududlar bu karmana hududlari undan keyin buxoroni shahrini joyini yani bugungi kundagi buxoro shahrini egallagan joyini asli poykand deb atagan poykand deb atagan hamda de karbana hududidan tashqari nur degan hududlari bo'lgan tavois degan hududlari bo'lgan iskanjat degan hududlari bo'lgan sharq hududi zandona va vardona degan hududlari bo'lganligi bu o'sha davrlarda ya'ni islom sivilizatsiyasi bizga kirib kelgan davrga qadar bo'lgan davrlardagi buxoroni hududlarini muzofotlarini nomlarini keltirib o'tgan undan tashqari buxoroni muzofotlarini nomlaridan tashqari buxoro shahridagi qanaqa sivilizatsiyalar bo'lgan odamlar qanaqa kasbikor bilan shug'ullangan qanaqa hunarmandchilik bilan shug'ullangan odamlarni kasbikori nima bo'lgan dehqonchilik qanaqa bo'lgan bular haqida ham juda katta ma'lumotlar bu kitobda keltirib o'tilgan va buxorodagi o'sha to'qimachilik sanoatlari juda yam keng rivojlanganligi to'g'risida e, ma'lumotlar berib o'tilgan joylari bo'lgan to'qima ya'ni mana buxoro nima sababdan to'qimachilik keng bo'lgan hattoki mana bizlarni de... o'sha eng ulug' avliyolarimizdan buxoroda yashagan olimlarimizni e, e, ham juda ko'plari o'sha e, ilm bilan shug'ullangan to'qimachilik bilan shug'ullangan bo'zchilik bilan shug'ullangan olimlarimiz ham valiyullohlarimiz ham bo'lganligi to'g'risida demak tarixiy manbalar bor endi bozori moh degan buxoroni bozori to'g'risida ma'lumotlar keltirib o'tilgan buni endi ayrim joylarda ayrim manbalarda olimlarimiz aytib o'tadiki bozori moh bu moh degan so'z bu tojik tilida oyni nomini ham moh deyishadi baliqni nomini ham mohi deyishadi mohi baliq demak moh oy de demak ayrim manbalarda olimlarimiz aytadiki bu demak oyni nomiga qo'yilgan ya'ni tunda ko'proq haligi oy yorishgan paytlarida ko'proq bozor bo'lgan shuning uchun bozorimoq deb atalgan deydi ba'zi bir boshqa tadqiqotchilarimiz buxoroda albatta juda ko'plab mana o'zanlar bo'lgan anhorlar bo'lgan amudaryoni katta katta deltalari buxoroni hududlaridan oqib o'tganligi sababli baliq bozori ham bo'lgan bo'lishi mumkin deydi o'sha sakkiz yuzinchi to'qqiz yuzinchi yillar mobaynida demak o'sha joydan amudaryo hududlaridan va buxoroni o'rab bo'lgan mana o'n ikkita anhorlari bo'lgan katta anhorlar shu anhordan tutilgan baliq bozori ham bo'lgan deydi yana bir boshqa ilmiy manbalar boshqa olimlarimiz xususan rasulovni o'zlari bu joyda aytib o'tadiki demak moh degan podshoh yashab o'tgan o'sha davrda va podshohni da nomiga o'sha bozori bozorimoh deb atalgan buxoroni eng katta bozori shu hisoblangan endi eski nomlariga buxoroni yana keladigan bo'lsak eski nomlari e, numichkan deb atalgan buxoroni eski nomlari bu ham mana qo'lyozmalarimizda keltirib o'tilgan madinatul tujjor deb atalgan ya'ni bu bugungi kunda o'sha e, buyuk ipak yo'li deb nomlangan katta bir yo'lda ya'ni vizantiyadan e, tortib to ta, o'sha xitoygacha bo'lgan juda ulkan bir masofani bog'lab turuvchi buyuk ipak yo'lni yo'lida joylashganligi sababli hamda mana bugungi kundagi buxoro hududidagi o'sha qorako'l tumanidan o'tgan buxoro shahrini qoq markazidan o'tgan shuning uchun bu joydan yevropadan vizantiyadan italiyadan arabistondan tujjorlar kelgan bu tomondan xitoydan tojirlar ya'ni savdogarlar shuning uchun savdogarlar shahari deb atalgan joylarni ham qo'lyozmada uh, keltirib o'tgan mis shahar deb atalgan nomi ham bo'lgan ya'ni buxoroda o'sha davrlardagi tuzumlarda o'sha odamlarda hali mis juda yam keng ishlatilgan temir bilan birgalikda bronza bilan birgalikda shuning uchun misdan qilingan anjomlar ko'p bo'lganligi uchun dehqonchilik boshqa uh, asbob uskunalar qurol yaroqlar asosan yaralganligi uchun biz shahar deb atalgan joylari ham bo'lgan ta'rif berishda işte, bu joyda e, marshahiy hazratlari aytib o'tadiki e, hadis shariflardan keltiriladi ya'ni har qanday qo'lyozmani o'sha davrni olimlari fozillari avliyolari sohib karomatlari qo'lyozma yozishda o'zlarini e, qo'lyozmalariga birinchi bir necha sahifani demak alloh taologa hamdu sano aytish bilan va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga demak salovati durudlar aytish bilan boshlagan ushbu kitobni ham boshidagi menda yo'qolib ketgan o'n ikki varag'i men o'ylaymanki shu xuddi o'shanday bir madhu sanolar bilan va salovati durudlar bilan boshlangan bo'lsa kerak deb o'ylayman afsuski menda ular saqlanib qolmagan va o'sha joyda mana o'n ikkinchi betda keltirib o'tadiki payg'ambarimizni hadislaridan arshi alodan hamma shaharlarga nur yog'iladi deydi va dunyoda ikkitagina shahar borki bular ikki daryo oralig'idagi shaharlar mana bulardan arsha aloga nur ko'tariladi buni bittasi buxoroiy sharifdir ikkinchisi samarqanddir deb aytib o'tgan hadislari bor ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hali buxoroni kelmagan ko'rmagan muborak poyi qadamlari yetmagan samarqandni ham ko'rmagan lekin o'sha joyda turib uz o'zlaridagi bir iqtidor bilan alloh taolo bergan bir karomatlari bilan demak o'sha shunday shaharlar borligini aytib o'tganligini mazkur kitobda keltirib o'tgan boshida demak buxoroiy sharif bu dunyodagi bugungi kunda sharif maqomiga ega bo'lgan uchta shahardan bittasi bu buxoroi sharif bitta ikkinchisi quddusi sharif uchinchisi mozori sharif shuning uchun buxoroni tarixini bizlar albatta chuqurroq o'rganishimiz teranroq o'rganishimiz lozim chunki Uh, buxoro jahonga eng ko'p valiylarni avliyolarni olimlarni yetkazib bergan ana shu sababli endi bizlar yana bevosita qo'lyozmaga kelamiz buxoroni anhorlari to'g'risida keltirib o'tgan joyi bor mana ellik oltinchi betga men belgilab qo'ygan ekanman buxoroni anhorlari to'g'risida o'sha davrlarda ya'ni narshahiy yozgan kitob qo'lyozmani bitgan davrlarda buxoroda o'n ikkita anhor bo'lgan ekan nima uchun anhorlar alohida bir tarixiy ahamiyatga ega chunki u paytlarda hali e, to'g'onlar qurilishda odamlar juda katta ishtirok etmagan sun'iy yomg'irlar chaqirishni imkoniyati bo'lmagan odamlar faqatgina katta bir kanallarni katta bir anhorlarni katta bir e, daryolarni yoqasida umrguzaronlik qilgan tog'larda ham xuddi shunday qayerda chashma bo'lsa shu joyda aholi yig'ilib turib demak uy joy qurgan umrguzaronlik qilgan chorvasini boqqan buxoroda ham xuddi shunday shuning uchun buxoroni katta katta anhorlardan karmana anhorini keltirgan shofirkon anhorini haqonat degan anhori bo'lgan ro'zizar degan jamiki o'n ikkita anhorni mana bu joyda ellik oltinchi betda keltirib o'tgan undan tashqari demak buxoroda atrofini o'rab olgan devorlari xususida ham ma'lumotlar keltirib o'tgan buxoro qal'a sifatida ya'ni o'sha eski poykand degan joyni joyida qurilgan bir qadimiy uh, shahar sifatida uh, bir necha marta uh, tashqi dushmanlardan himoya qilish maqsadida o'sha uh, katta devorlar bilan o'rab olingan bularni birinchi devori demak katta buxoro devori sakkiz yuz elliginchi yilda ya'ni o'sha qariyb mana anavni xitoyni buyuk xitoy devori demak to'rt yuzinchi yillarda qurilgan deb aytishadi qariyb shularga demak tengdosh bo'lgan ammo paxsa devordan loydan qurilganligi sababli bu unchalik saqlanib turmagan bu o'sha davrda ya'ni bizlarni milodimizga qadar bo'lgan davrda ya'ni ming yillikka qadar bo'lgan davrda buzilib ketgan ikkinchi marta yana buxorhudodlar buni tiklashgan ikkita qavat devor qilishgan deyishadi ikki qavat devorni bir biriga ulashganda juda qalinligi ham qalin bo'lgan kengligi ham qalin balandligi ham va hatto ustida o'sha ot arava eshak arava yursa bo'ladigan darajada buxoroni qal'a sifatida atrofi devor bilan o'rab olingan va mazkur devor demak bir e, ming ikki yuz o'n to'qqizinchi yilda buxoro hududlariga chingizxon bosqini bo'lgan davrlarda butunlay yer bilan tekislanib buzib tashlangan bu keyingi yillarda ya'ni bu kitobga kirmagan albatta lekin o'sha buxoroni devorlarini biz aytib o'tganda chunki mazkur kitob to'qqiz yuz qirq uchinchi yilgacha bo'lgan davr hali chingizxon bosqiniga demak uch yuz yil qariyb e, masofa bor edi endi buxoroni tangalari to'g'risida ma'lumotlar keltirib o'tilganligini bizlar e, ko'rib o'tamiz mana buxoroda simuzar sim deb turib fors tojik tilida kumushni aytishadi zar deb tilloni aytishadi ya'ni buxoroda o'sha davrlarda ham ham siymdan ya'ni kumushdan qilingan ham oltindan qilingan tangalar zarb etishni boshlagan ushbu tangalar demak somoniylarni podsholarni hukmdorlarni nomlari bilan anavi qilingan xutbaga ham o'sha davrlarda somoniylarni nomlari qo'shilib va tangalarga ham shularni nomlari biriktirilgan kitobni mana keyingi o'rta sahifalariga kelamiz oxirgi sahifalarga qo'lyozmaga keladimiz va qo'lyozmada somoniylar sulolasi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tgan va somoniylar sulolasi sakkiz yuz yetmish uchinchi yilda e, somoniyni bobosi e, somonxudo degan kishi bu balx shahridan kelib qolgan buxoroga kelib qolgan baliq endi bugungi kunda mana Uh, afg'oniston eron territoriyalarida qolib ketgan joy hisoblanadi ilgari bu katta movaran nahr hisoblangan balham o'sha şey movaran nahrni bir qismi va o'sha şey joylarda xorazm shohlar davrida masalan muhammad oloviddin xorazmshoh bir ming ikki uh, yuz o'ninchi yillarda balham bu tomoni to o'sha haligi yenisiy daryosigacha bo'lgan davrlarda bu tomoni rossiya territoriyalari yana bir tomoni kavkazgacha bo'lgan juda katta hudud o'sha muhammad oloviddin xorazmshohni e, anovisini tasarrufini ostida bo'lgan balx ham o'sha davrda shuni tasarrufini ostida bo'lgan va o'sha balxdan kelib qolgan e, sakkiz yuz yetmish uchinchi yilda kelib demak buxoroga o'rnashib qolgan hamda buxoroda islomni qabul qilgan islomni qabul qilib shamoniylar sulolasiga asos solganligi to'g'risida ma'lumotlar keltirib o'tilgan bu joyda albatta endi katta katta afsonalar tug'ilgan nasr ibn sayyor to'g'risidagi ma'lumotlar keltirib o'tilgan abo muslimin to'g'risida ularni qo'zg'olonlari o'zaro haligi keyinchalik xalq o'rtasida afsonaga aylanib ketgan abo musliminni kuch quvvati haligi hatto shumbola bola kinosida ham keltirib o'tadi nasr ibn sayyorni deydi o osmonga otdilarki bir osh pishig'i davricha deydi osmondan samodan yerga tushmay ketdi deydi ana shu anavilarni bular albatta afsona chunki abo muslumin ham tarixiy shaxs nasr ibn sayyor ham tarixiy shaxs chunki tarixiy shaxs bo'lmaganda narshahiy o'zini kitobiga kiritmagan bo'lardi lekin ular bu darajadagi katta kuch quvvatga afsonaga aylanib ketadigan darajadagi bir g'alabalarga erishgan odamlar bo'lmagan oddiy siz bilan bizga o'xshagan odamlar bo'lgan albatta g'alabalar qilgan shiddati balki shijoati bizdan ziyodaroq bo'lgan bo'lishi mumkin lekin bunaqa afsonaviy bir devlarga xos bo'lgan kuch quvvatga ega bo'lgan odamlar bo'lmagan albatta narshahiyni ushbu qo'lyozmasi o'zini juda katta qimmatini bugungi kungacha namoyon etib kelyapti albatta buxoro yuqorida aytib o'tganimizdek dunyoga eng ko'p olimlar eng ko'p avliyolar valiy insonlarni yetkazib bergan yetti pirimiz quchoq ochib yotgan naqshbandiy bobomiz g'ijhdivoniy bobolarimiz butun dunyo e'tirof etgan ahli ilmlar undan tashqari bugungi kunda mana meni ulug' ustozlarim professor aminboy aka sulaymonovlar professor abdurashid hamrayevlarni dunyoga yetkazib bergan butun dunyo taniydigan medik olimlarni yetkazib bergan joy shuning uchun moziyga qaytib ish ko'rmoqlik xayrlikdir deydi abdulla qodiriy o'zbek roman romannavusligi asoschisi demak moziy o'tmishimizni bizlar bilishimiz kerak o'tmishni qo'lyozmalarini mana bunday hammasini biz tahlil qilib o'rganishimiz kerak o'sha davrda yozilgan qo'lyozmalarni qimmati beqiyos va behisob noyob qo'lyozmalar bular shuning uchun bizlar bularni chuqurroq o'rganishimiz kerak bularni bot bot o'girib turib fors tojik tilida bo'lsa arab tilida bo'lsa o'girib xalqimizga berishimiz kerak va har bir uyda turgani ma'qul e'tiborlaringiz uchun katta rahmat